mana loyiha qilasiz, ta'lim olasiz, lekin xalqaro munosabatlar o'zimga mos kelmagani uchun men ham o'zimni media qanaqa ekan deb, chunki media bilan ishlaganman, montaj qilganman, suratlar olganman. 2 kundan keyin charterni reys bor ekan. Yoki borasiz, yoki O'zbekistonda onlayn tahsil olasiz. Yugurtda ham New Mexico universitetiga joylashtirildim. TEDx, TED Talks'larni bilgan odam biladi. Jahongir buni litsenziyasini olgan. Ta'lim yo'q bo'lgani uchun jurnalistika sohasida men magistraturaga topshirganman. Fulbrightga, o'sha jurnalistikaga Alabama shtatiga borib, nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi maqsadga. Nega AQSh? Bu sababi AQShning imkoniyatlari, ta'lim tizimi va so'z erkinligi degan masalalar va o'zimning sharoitim. Jarayon murakkab edi, to'g'risini aytaman, chunki Fulbrightga ancha-muncha odam topshiradi va endi maqtanish emas, har kim ham olmaydi. Sun'iy intellektdan foydalanganimda xuddi o'zimga fora bergandek bo'lyapman. Do'stim Jahongir Azimov yaqinda o'zini birinchi debyut kitobini ommaga taqdim etdi. O'zbekistonda yana bir kun, еще один день O'zbekistonga. Bir muqovasida, o'sha bir muqovada ham o'zbek, ham rus tilida yozilgan matn. Hayotox, assalomu alaykum. O'tgan safar aytishdi, salom berish shart emas, chunki bu podkast bemalol suhbatda davom ettirsak bo'ladi dedi. Lekin o'zbekmiz, bizda musulmonchilikda albatta bor. Shuning uchun assalomu alaykum barchaga. Bu Hayotox'ni 2-soni va bugun ham biz uzoq-uzoqlarga, g'arb tomonga sayohat qilamiz sizlar bilan, aynan ta'lim sohasida. Bugun studiyada meni juda ham qadrdon do'stim, meni juda ham hurmat qilgan, e'zozlagan insonim Jahongir Azimov o'tiribdi. Assalomu alaykum, Hayatullo, yaxshimisiz? Va alaykum assalom Jahongir. Taklif etganingiz uchun rahmat va loyihalarni boshlaganingiz uchun tabriklayman, jamoani tabriklayman. Shuning uchun muvaffaqiyatlar tilayman sizlarga. Rahmat, aytganingiz kelsin, iloyim xayrli, manfaatli bo'lsin. Bugun mana 2-soni xudo xolasa, men juda ham xursandman kelganingizdan. Sizga har doimgi mana bizni ko'rib turgan o'sha o'zbek yoshlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, sizni ozgina bo'lsa ham yaqindan bilishlarini xohlaydi. Shuning uchun ham marhamat Jahongir. Kim Jahongir? Men jurnalist. Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetida 2016-yildan bitirganman, bakalavr. Xalqaro munosabatlar, bunga nisbatan baribir jurnalist sifatida o'zimni tanishtiraman. Va shu jurnalistika sohasida 2011-yildan beri faoliyatimni olib berib kelyapman. Endi internet sifatida boshlab va o'zingiz aytganingizdek AQShda tahsil olganman. Magistraturani jurnalistika sohasida shu Fulbright programma loyiha davrasida kelib safarga 2 yil o'tkazib O'zbekistonga qaytdim. Birinchi savol, nima uchun xalqaro munosabatlardan jurnalistikaga? Zo'r savol. Endi Hayatullo, siz biz bir-birimizni yaxshi bilamiz. Universitet talaba davramizda birga loyiha qilganmiz, ijtimoiy loyihalar va to'g'risini aytsam, men diplomatiya litseyda o'qiganman. O'sha paytlarda men diplomat bo'laman deb yurganman, chunki qiziqishim baland edi. Lekin mana diplomatiya universitetiga kirib, ozgina o'qib, men uni kerakli, lekin men uchun mos kelmaydigan soha deb topdim, chunki menda qanaqadir qobiliyatim yo'qmi yoki o'zimga qiziqishim yo'qmi degan xulosaga keldim va o'sha tadbirlarni qilganimizda media bilan bog'liq qanaqadir tadbirlar bo'lgan. MUN bo'lsinmi yoki UAT Week bo'lsinmi yoki esingizda bo'lsa, universitetda men har doim kamera bilan yurganman. Qo'limga kameradan olib, har doim Jahongir kamera bilan yurardi. O'sha kamera bilan yurib, mana qiziqish bor edi. Undan tashqari men o'zi media fenomenini juda yaxshi ko'raman. Chunki bilasiz, mana hozir suhbat kalamiz oramizda, lekin bizning bu narigi tarafida 3 ta kamera bor. O'sha 3 ta kamerani qanaqadir hayotni yozib oladigan va hayot mazmunini va mana 2 soat o'tiramizmi, o'sha o'ziga qamrab, ommaga tanishtirib, ko'rsatib beradigan qanaqadir fenomenda, to'g'risini aytsam. Shuni juda yaxshi ko'raman va yozishni yaxshi ko'raman. Shuning uchun
Shu aytmoqchi bo'lganim, yoshligimdan beri, o'sha yosh bo'lganimdan beri, haliyam yosh eman, 32daman lekin Iltimos. shu universitet talab o'sha universitet doirasidan kelib chiqqan qiziqishim uchun jurnalistikaga ketdim. Keyin yana bitta voqea bo'lgan. Biza man BMTda ishlagan vaqtimda biz Toshkent, O'zbekistonda. O'zbekistonda vakolatxonasida biz administrativ, ya'ni bu diplomatik tadbirlarni tashkil etganmiz va ozgina kommunikatsiya. O'sha biz bir tadbir tashkil etdik. 200 ta ekspertni jamlab bitta joyga olib bordik. O'sha ekspertlar o'tirib, bilasizmi, mana qanaqadir falsafiy, qanaqadir juda nozik va ekspertga узкий Juda ham qisqa, tor doiradagi. tor mavzu haqida suhbat olib borishgan. Ularga qarab, men o'zim to'xtang, shu ekspertlar o'tiribdi. Man nima ekspertman? Qanaqa ekspertman? O'zimga savol berdim. Keyin tushundimki, o'sha paytlarda man loyiha qilganman, unaqa qilganman, bu yerda yugurganman, lekin ekspertligim baribir man hech bir narsada ekspert emasman ekanman. Shu xulosaga kelib, man jurnalistika sohasiga ketdim, chunki qiziqishim bor, qobiliyatim bor. Shunaqa. Va hozir Jahongir judayam nima desa bo'ladi, judayam kamtar inson. Hech narsada ekspert emasman degani, bu hamma narsada ekspertman degani. Aslida men o'zim bilib 2011-yildan 2000 bilsam, Jahongirni haqiqatda bu dokumentalist odam, hamma narsani biladi. Va hozirgi kunda siz media sohasida balki hamma narsani bilaman, lekin masalan siyosatda gapiradigan bo'lsa, uncha siyosatni bilaman-u, lekin bilmayman. O'zingiz uchun bilasiz. O'zim uchun bilaman. Va hozirgi kunda media sohasida siz media sohasida man gazeta ustida ishlaganman, lekin hozir ayni davrida mass media fondida direktor bo'lib ishlayman. Demak, mass mediani qo'llab-quvvatlash fondida direktor lavozimida Jahongir Azimov hozir faoliyat ko'rsatmoqda. Juda ham zo'r. Mana diplomatiyada o'qidingiz. Siz tushundingizki, siz o'sha diplomatiyaga emas, ko'proq mediaga qiziqish bo'ldi. Shundan keyin orada Yugratga ham borib keldi. Jahongir orada Yugratga borib keldi. Shuning uchun biz birga o'qidik. Yugrat to'g'risida aytib ketsangiz, keyin o'sha universitet paytida, bakalavr paytida Yugratga qiziqishim ko'p bo'lgan, chunki Yugratda ham New Mexico universitetiga joylashtirildim. O'sha yerda ham jurnalistika va mediada tahsil olib bordim. 1 yillik hech qanaqa darajasi bo'lmagan. Media sohasida ketmoqchi edim, qaramoqchi edim. O'zi qanaqa ekan? Chunki baribir mana loyiha qilasiz, ta'lim olasiz, lekin xalqaro munosabatlar o'zimga mos kelmagani uchun men ham o'zimni media qanaqa ekan deb, chunki media bilan ishlaganman, montaj qilganman, suratlar olganman. U mana jarayoni bor, lekin uni teoriyasi, uni ilmi qanaqa ekan deb, men o'zi professional kasbi qanaqa ekandek, shuning uchun topshirib ko'rganman va o'qishga qiziqishim bo'lgan. Qanaqa ekan, ingliz tilini yaxshi ko'rganman, hali ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun o'sha 1 yil Yugratda o'qib kelganman. Albukerki shahri Breaking Bad seriali ko'radigan odamlar juda ham yaxshi biladi uni. Ha, serialni yaxshi biladi, lekin o'zim ham bitta seriyani ko'rmaganman. Unda gapiramiz. Bittasini ham ko'rmaganman, to'g'risi. Aslida o'zi shahrida va shtatida yashaganman. Uni hali siqishim bilaman, afsus. Demak, Yugrat to'g'risida ma'lumot berib ketsak, Yugratni o'zi qisqacha bu nima? Yugrat bu bakalavr studentlar uchun AQShda tahsil olib borish exchange loyiha, programma. U aslida 1 yillik bo'lgan. 1 yil ichida, 2 semestr ichida o'sha kandidat topshirib tahsil olib borishiga imkon berilgan. Hamma narsasi to'lanib bergan, o'sha borish, ovqat, AQShga borib qaytish, yeyish, mana o'qish ham hamma narsa to'lab bergan. Stipendiya, joylashuv, hamma narsasi. Cho'ntak puli ham bor edi menimcha. Stipendiyalar bor edi. Endi minimalniy stipendiya yashash uchun, chunki o'zi kampusda ham ovqat, mana dining hallda ham qanaqadir minimalniy ovqatlanish ham kuponlar berilardimi yoki? Kuponlar desak ham bo'ladi. Shu lekin sir bo'lmasa qancha edi stipendiya?
2004-yilda borganimda 2014. ada 2014. Ha, 2004 dedingiz. 2010 yo'q, uzr. 2014-yil, 2014-2015. Mhm. Agar yanishmasam $400 bo'lgan. Yanishmasam. Bu menimcha student uchun juda ham yaxshi. Endi Joying bor, joyim bor, yig'ing bor, hamma narsa bor. o'qishing to'langan va senga stipendiya har oy Ha. $400. Bu juda ham yaxshi. Mani adashmasam. Undan tashqari talabalar 10 soatgacha ishlashga huquq beriladi, lekin ikkinchi semestrdan edi. Hozir esa yo'q. Chunki Yugrad ayni damda faqat bir semestrlik loyiha bo'lib qolgan. Aslida endi maqtanish emas, bizga bog'liq emas. Biza oxirgi cohort mana shu 1 yillik ta'lim olib borgan yakuniy cohort ekanmiz. Ha, tushunarli. Demak, siz borgan payt 2000, 2014-2015 Bir yil. gacha 1 yillik bo'lgan va hozirga kelib Yugrad faqat bir semestrni Bir o'z ichiga semestr oladi. bo'lgan. Ha. Endi bitta narsani aytib ketish kerak. Bu juda darkor. Men bu akadem отпуск olganman. Mhm. O'zi aslida men 2010dan 2016gacha dekan diplomatiyada 6 yil o'qiganman. Shu 6 yil o'qish ham savol kelib chiqadi. Nega 6 yil degandik. 1 yil akadem olganmiz. Shu mani davram. Hozir esa baribir talabalar topshiradigan bo'lsa 1,5 yilga transfer bo'ladimi, kreditlar mana shu bo'lmaydimi? Savolim hozir murakkabroq. Demak, o'zini akademik yilida davom etib ketadimi yoki bu savol, to'g'rimi? Shuning uchun ham lekin biz xursand bo'lganmiz, chunki Jahongir kelib biz bilan o'qigan. Chunki biz Jahongirdan bitta kurs past o'qiganmiz va Jahongir biz bilan birga bitirgan. Bu zo'r bo'lgan, biz baxtli onlarmiz. Qo'ysiz-chi, haytloy. Demak, 2016da birga bitirdik. Keyin nima bo'ldi? Keyin o'sha BMTga ishga kirdim. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga doimiy koordinator, resident coordinator ofisi bor. Bu hali ham o'sha O'zbekistonda olib boradigan ofis. O'sha ofisga ishga tushib 4 yil ishlaganman. 4 yil, 3 yil ishlagan ekanman. 4 yil ishlagan ekanman. 4 yil ishlagansiz. 4 yil ishlagan ekanman. Magistratura fikri qayerdan kelib chiqdi? Nima uchun mana o'yladingizki, mana ishladingiz, qaysidir muddatda faoliyat olib bordingiz, endi magistratura qilishim kerak? Yaxshi savol berasiz. Haytlo. Zo'r savol berasiz. Magistratura kelib chiqishi bu mana aytganimdek biz tashkil etgan seminar edi. O'sha seminar doirasida biz baribir nima desam ekan, talaba uncha ko'p maosh olmaydi, endi boshlaydigan. Maosh olish uchun ko'proq maosh olish uchun baribir sohada ekspert bo'lish kerak. Lekin maosh eng asosiy emas edi menga. Hech qachon maosh pul orqasida yurmaganman. Aytmoqchi bo'lganim, o'zini qadrini bor. Shunaqa odamlar ham bor. Yo'q, o'zi endi bilasizmi, oila bo'lganda baribir maosh haqida o'ylash, u tabiiy hol. Men aytmoqchi bo'lganim, pul kerak. Uni yo'q deb aytish sababdan emas. Agar bilasizmi, hozir mana ko'p ota-onalar o'g'lim bor ITga o'qigin deyishadi-da. Nega? Chunki sun'iy intellekt rivojlanib ketadi, ertaga yaxshi bo'ladi. Ertaga yaxshi bo'lib ketishi hech kim bilmaydi. Men o'z farzandimga, masalan, sen qizim bor, bu sohani ayni damda zo'r bo'lgan sohaga borchi, anaqa ertaga yaxshi bo'lib ketadi-dek. Yo'q, u noto'g'ri fikr menimcha. U yaxshi qobiliyati bo'lgan, ilmi bo'lgan, o'zi qiziqishi bo'lgan sohaga qo'l urish kerak inson va bola. Shuning uchun shu ozgina o'tib-o'tdi, lekin xuddi menda ham shunaqa bo'lganda, men ham ishlab diplomatiya sohasida menga ma'qul kelmagan, o'zim uchun ma'qul kelmagan. Shuning uchun jurnalistikaga qo'l uraman deb BMTda ishlagan paytimda biz TED Talks tashkil etganmiz. O'zbekiston tarixidagi birinchi litsenziyaga ega TEDx, TED Talks'larni bilgan odam biladi, lekin buni harakat qilamiz chiqarishga. Jahongir buni litsenziyasini olgan va O'zbekistonda birinchi marotaba shuni o'zini komandasi bilan javoblar naqa qilganmiz. O'sha lekin litsenziya bepul. Hozir ham masalan TEDx tadbirlari yaxshi rivojlanib ketgan universitet miqdorida. Har xil universitetlarda O'zbekiston doirasida ko'p TEDx tashkil etiladi. Ko'rib turibmiz. Xullas
undan keyin man gazetaga kichkina gazeta Voice of Tashkent degan gazeta bor edi. Onlayn o'shaga mani taklif qilishgan, yozishga taklif qilishgan. Odam haqida, chunki biz TEDx tashkil etganimizda baribir odam haqida, ularning hayoti, qanaqadir fikrlarni ommaga yoritib berish. Shuning uchun shu undan boshlab sekin-sekin BMTdan keyin Dunyo axborot agentligiga o'tib ketdim jurnalist sifatida. Bu Tashqi ishlar vazirligi qoshidagi. U qoshidagi emas, lekin vazirligining. Tashqi ishlar vazirligining axborot servis xizmati. Axborot agentligi. Axborot agentligi, uzr. Yo'q, to'g'ri aytdingiz, chunki axborot agentligi bor va press slujbasi bor. O'sha alohida press matbuot kotiblari bor. U alohida dunyo alohida faqat yangiliklar bilan shug'ullanadigan, tadbirlarni yoritib berish, joyli materiallar qilish, xullas korrespondent sifatida o'sha korrespondent tadbirlarga borib yoritish, O'zbekiston miqdorida tadbirlarga borib ularni yoritish, materiallar yozish, xullas poydevor bo'lganda men uchun o'sha fundament qo'yilgan jurnalistika sohasida, yozish sohasida o'sha qo'yilgan o'sha davr edi. Shundan keyin keyin esa undan keyin o'sha ishlaganimda men shunga tushunib yetganimdan keyin, bilasizmi, jurnalistika sohasida yengilliklar yozadigan odamlar bor, mutaxassislar. Undan tashqari an'anaviy va не новостной degan rus tilida materiallar yozish, long readlar deb hisoblanadi. O'sha men har doim qanaqadir intervyular qilish menga qiziq edi. Suhbat olib borish, materiallar qilish, lekin uni baribir ta'lim, baribir bilasizmi, endi ko'p odamlar hozir ta'lim kerak emas deyishadi-da. Men tushunaman, chunki ko'p boshqa imkoniyat yaratilgan, internetimiz bor, lekin baribir fundamental ta'lim o'rni hech kim o'rnini egallamaydi, albatta. Baribir bu, chunki fundamental ta'lim deganda bu qadr-qimmat, odamning soni dunyo ko'rishi, to'g'ri, yaxshi va yomon narsalarni o'rganish, jurnalistika sohasida materiallar qanaqa ta'sirga ega bo'lishi mas'uliyatini his qilish, o'sha narsalar baribir mas'uliyatni tushunish uchun ta'lim olish kerak. Shu sabab bilan rivojlantirish, o'zimga ta'lim kerakligi uchun, fundamental ta'lim yo'q bo'lgani uchun jurnalistika sohasida men magistraturaga topshirganman, Fulbrightga, o'sha jurnalistikaga, Alabama shtatiga borib tahsil olib bordim. Nechinchi yillar edi? 2020-2022 pandemiya paytida. Pandemiya paytida. Pandemiya davrida. Demak, siz 2016 bitirdingiz, 4 yil ishladim. Birlashgan Millatlar Tashkilotida, Tashqi ishlar vazirligida, Voice of Tashkent va o'zingiz boshqa ishlaringiz bilan shug'ullandingiz. 4 yil 5 yil emasmi? 4 yil 5 yilda sizga shu narsa keldiki, to'g'ri. siz magistratura o'qishingiz kerak. Siz aytgandek, o'sha nazariy bilimlarga, fundamental bilimlarga ega bo'lishingiz kerak. Va shu bilan siz Yugratga topshirdingiz. Fulbrightga. Kechirasiz. To'g'ri. Fulbrightga. Chunki keyingi savolim bor. Nima uchun Amerika? Nima uchun Yugrat? Nima uchun Fulbright? Nimaga AQSh, ikkinchi marta nega AQSh? Bu sababi AQShning imkoniyatlari, ta'lim tizimi va so'z erkinligi degan masalalarga va o'zimning sharoitim. Bu degani AQShda baribir ta'lim, media deganda AQShda New Yorker, Atlantic, New York Times degan katta medialardan o'sha muhitda yashamoqchi edim. Tushunmoqchi edim, qanaqa ekan, qanaqa yaratilar ekan. Undan tashqari mana Yugratda o'qigan davrida ozgina oynacha ozgina ochilgan edi, lekin uni ilmga yana chuqurroq kirish uchun men yana ilmga qo'limni urdim va undan tashqari Fulbright, to'g'risini aytaman, har bir kerakli talaba uchun, faqat o'qish uchun kerakli mablag' beradigan va to'liq o'qishga sarflaydigan bir loyiha edi. Shuning uchun AQShga qo'ydim. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, AQSh har doim sizni qalbingizda bo'lgan, har doim ongingizda bo'lgan. Sizga uni o'sha aynan media sohasida gaplashadigan bo'lsak, u sizga juda ham yoqqan. Katta nashriyotlar o'sha yerda edi, o'sha joyni siz ko'rmoqchi bo'ldingiz. Yugrat davomida siz uni
kichkina o'zi aytgan kichkina darcha ochilgan bo'lsa, Fulbright'da siz yana ham ko'proq o'sha yerda birga yashab, ishlab, boshqa yo'nalishda ko'rmoqchi bo'ldingiz. Juda ham zo'r. 2020 va 2022. Demak, pandemiyada o'qigansiz. Pandemiya davrida lockdown, qishni sayyohchilik emas, loyihadan har doimdagidek Hammada bir xil. ha. O'sha menga esimda bor, biz intervyuga chiqdik. Intervyuga chiqqanimda menga telefon go'shakni ko'tardim. Go'shakni ko'targanimda, qarang, hozir ertaga 2 kundan keyin adashmasam charterni reys bor ekan. O'sha yoki borasiz yoki O'zbekistonda onlayn tahsil olasiz. Oyimga telefon qildim. Oyim bilan gaplashdim. Ketaman dedim. Chunki Ketmasam qolib ketar ekanman. Agar imkoniyatni qilib bo'lmaydi-da. To'g'ri. Lekin o'tga borganimda baribir uyda o'tirganman. 1,5 yil uyda o'tirganman. Amerikada. bir marta haftada bir marta kampusga borib o'sha dars. Endi bilasizmi, u yerda AQShda baribir soat часовой poyez. Shu masalan, u kechasi dars olish, kechasi o'qish shunaqa qiyinroq. O'zbekistonda qanaqa yashar ekan? Men o'ylaganman, keyin baribir o'sha muhit aytganman-da. Talaba bo'lgandan keyin baribir talaga agar sharoit bo'lsa, talabalarda baribir o'qish kerak. Chunki ilm olish kerak, o'zini bag'ishlash kerak. Shuni anaqa yeah, if you can, that would be great. Shuning uchun juda muhim, men uchun muhim narsalar bo'lgan. Juda ham zo'r. Demak, endi hozir sal bitta yo yarim qadam orqaga qaytamiz. Yugratga topshirish fikri. Kechirasizlar. Fulbrightga topshirish fikri. Aytdingiz, Amerika o'zi menga kerak edi, chunki media sohasida men uchun namuna edi. Endi topshirish jarayoni qanaqa bo'ldi? Call for application qanaqa bo'ldi? Hujjatlarni qanaqa topshirdingiz? Nimalar kerak bo'ldi? Motivatsionniy pismo qanaqa yozildi? Rekomendatsiyalar pismolaringiz qanaqa yozildi? Kimlardan oldingiz u narsani? Umuman shu hozir mana yoshlar uchun juda ham bu qiziq. O'rinli savol va e'tibor bu savolga juda e'tiborli bo'lish kerak va o'zi nyuanslarga e'tiborli bo'lish kerak. Jarayon murakkab edi, to'g'risini aytaman, chunki Fulbrightga ancha-muncha odam topshiradi va endi maqtanish emas, har kim ham olmaydi. Chunki raqobat bu yuqori raqobat. Bundan tashqari, shaxsan mening minusim, men AQShda o'qib kelganim baribir men uchun minus bo'lgan. Chunki Fulbrightga topshiradigan odamlar yoki AQSh loyihalariga topshiradigan odamlar 2 marta, 3 marta topshirib, har xil loyihadan har xil imkoniyat berilmaydi-da. Masalan, Yugratni topshirdim, Yugratni yutib keldim, lekin Fulbrightga topshirsam endi beriladimi, berilmaydimi, bu boshqa savol. Demak, har safar har xil odamlarga imkoniyat berish bu ichki siyosati. Bu to'g'ri siyosat, bilaman, lekin Xudoga ming qatla shukr, shu menga imkoniyat berilgan. Jarayoni qanaqa bo'lgan? Uni application ochilgan. O'sha qaysi paytda edi? Menimcha bu hozirgi mana yo'q, hozirgi emas. Kuz faslida edi, adashmasam, yanglishmasam kuz faslida. Endi to'g'risi esimda yo'q, balkim kuz faslida edi. Ochilishga vaqt o'sha kerakli dokumentlarni yig'ishga vaqt berilgan. Ikkita esse yozish kerak edi. Birinchisi o'zim shaxsiy motivatsiya, nima uchun topshiryapman, nima olaman unda, qaysi yo'nalishda, uni tushuntirib berish kerakligi. Unda ikkinchisi esa adashmasam, yanglishmasam esimdan chiqib ketgan, bu O'zbekistonga qanaqa foyda keltirishim haqida uni yoritib berishim kerak. Bu ikkinchi essa. Adashmasam, yanglishmasam, yanglishgani bo'lsam, yana tushuntirib beraman. Xo'p. Negadir esimdan chiqib ketdi bu narsa. Yugratga topshirganimda, adashmasam, mana Yugratga topshirganimda shunaqa bu jarayon. Ikkita essa yozgan edim, ikkinchisi esa bir xonada yashaydigan roommate, xonadoshingga qanaqa xat yuborargan degandek. Birinchisi, yanglishmasam, bu motivatsion, ikkinchisi sohaga taalluqli. Fulbrightda.
Lekin shu qaramabman deyman. Yo'q, tushunarli. Demak, umumiy qaraydigan bo'lsak, baribir o'sha yerda har doimgi menimcha bir xil ssenariy. CV kerak bo'ladi, motivatsion xat kerak bo'ladi. Bu motivatsion xatda ko'proq Amerika universitetlari, umuman Amerika nimani xohlaydi sizlarda? Ikkita essay bo'lishi kerak. Birinchisi o'zingizni motivatsiyangiz, ikkinchisi sohaga oid bo'lgan essay. Demak, o'sha ikkita essayni biz motivatsion xat deb bilamiz. Va tavsiyanoma. Ikkita tavsiyanoma, ikkitami, uchta tavsiyanoma edi. Tavsiyanoma olganimizda biz tavsiyanomani qanaqadir yuqori lavozimda o'tiradigan odamda tavsiya olishga harakat qilamiz, lekin bu mutlaqo noto'g'ri yo'l. Aslida buni AQShga topshiradigan bo'lsa, u yuqori lavozimda o'tiradigan odamlar emas, balki sizni yaxshi biladigan odamlardan, ustozinglardan yoki hamkasblaringlardan yoki qanaqadir rahbaringizdan yaxshi biladigan odamlardan tavsiyanomani olish kerak. Chunki baribir u telefon qilishi mumkin ular bilishi. Rostdan telefon qiladi agar kerak bo'lsa, telefon qilib so'rab, rostdan bunaqa bo'ladi. Undan tashqari endi baribir bilinadi-da. O'zaro, lekin panelda o'tiradigan odamlar buni qancha ko'zlari ko'rib, qancha hozir ham psixolog bo'lib ketishgan. Psixolog bo'lib ketishgan, teshib ketishadi buni bilib. U baribir yolg'on bilinadi-da. Yolg'on aniq bilinadi. Ochiladi baribir. Albatta. Undan tashqari TOEFL agar birinchi jarayondan o'sha uchta qadam, uchta jarayoni bor. O'sha Fulbrightda birinchisi motivatsionniy xatlarni topshirish, unda dokumentlarni yig'ib berish. Ikkinchi qadam bu intervyudan o'tish. Intervyu juda murakkab edi. To'g'risi, menikida juda murakkab edi, chunki qayerda bo'lgan edi intervyu? AQSh elchixonasi o'zida kelib murakkab intervyu bo'lgan, chunki aytgan savollar qattiq edi. Savollar san aniq kandidat, to'g'ri odammisan yo'qmi degan savollar. Endi bu degani u AQShda o'qib kelgansiz, esimda bor. AQShda o'qib kelgansiz. Nimaga men sizga yana bir marta imkoniyat berishim kerak? Siz mediada o'qigan ekansiz, siz diplomatiyada o'qigansiz, lekin mediaga topshirib olasiz. Nima uchun? Ertaga balkim o'sha mediada ushlamaysizmi? Kelganingizdan keyin qayerda ishlaysiz va nima qilasiz? Qanaqa faoliyat olib borasiz? Undan tashqari kelajakka taalluqli savollar bo'lgan. Kelajak bu o'sha qaytishdan keyin emas, lekin 5-10 yildan keyin qanaqa kelajak O'zbekistonda ko'rasiz? O'zi faoliyatingiz qanaqa bo'ladi? Bu savollar yaxshi, juda saralab odamlarni, kandidatlarni saralab berishadi savollar. 3-qadam esa bu ekzamenlarni topshirish, TOEFL topshirish, asosan TOEFL va GRE bilan GRE and TOEFL. GRE bo'lgan. Chunki AQSh elchixonasi o'zi tashkil etib berishadi bu shuni. Demak tushunarli. Birinchisi bu online submission, keyin intervyu. Demak, birinchisidan o'tsangiz intervyuga taklif qilinasiz, intervyudan ham o'tganingizdan keyin uchinchi to'g'ri, agar intervyudan o'tkazadigan bo'lsa, 3-qadam bu o'sha jarayon GRE. Sorry, for some reason I'm having a hard time. And TOEFL. Okay, and TOEFL. Ikkalasi ham AQSh elchixonasini o'zi tashkillashtiradi. To'g'ri. Ajoyib. Chunki Yevropa universitetlarida boshqacha. Online submission paytida hamma narsani topshirish kerak. Birinchidan, Yevropa universitetlarida GRE'ni o'zi yo'q, GMAT'ni o'zi ham yo'q. IELTS bor. Ingliz tilini bilish uchun hammasi bitta dokument sifatida birinchi online submissionda ketadi. Keyin intervyu bo'ladi va shu bilan rezultat chiqadi. Juda ham ajoyib. Demak, nimalarga siz nimalarga hujjat to'plash davomida nimalarga ahamiyat bergansiz essayda, intervyuda va endi TOEFL GRE tushunarli, uni ham aytib ketsangiz bo'ladi. Qanaqa maslahat bera olasiz hozir masalan topshirmoqchi bo'lgan odamlarga? Chunki hozir mana AQSh elchixonasi, bunga yana qaytib kelamiz bu savolga. 25-mayga qadar, mana shu yilni 2025-yil 25-mayga qadar 2026 va 2027-o'quv yillari uchun Fulbrightni call for application ochilgan, to'g'ri. Nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi maqsadga. Birinchi o'rinda nima sababdan siz Fulbrightga topshirmoqchisiz va qanaqa maqsad bilan topshiryapsiz? Bu degani sohani yaxshi bilish kerak.
Agar o'zi Fulbrightni bir talabi bu sohaning yoki potensialga ega insonlarga beriladi Fulbright, yoki sohani yaxshi ichida ishlagan, tajribaga ega odamlar, ularga beriladi. Chunki ertaga kunda baribir O'zbekistonga foyda keltiradigan insonlarga beriladi. Bu degani sohani yaxshi tushunish kerak. Sohada ishlagandan beri ko'p yosh insonlar biza mana 4 yil o'qib, keyin darrov magistraturaga topshiradi-da. Man uni tanqid qilishdan emas, lekin bir xil paytlarda endi bakalavridan keyin hayoti qanaqa ekan tushunmasdan magistraturaga topshirish harakati bo'ladi-da. Bu bakalavr davrida balkim tajribaga ega bo'lmagan insonlar, bu stajirovkaga topshirmaganlar, qanaqa joylarda ishlamagan odamlar-da. Uni nazarda tutaman. U bakalavridan keyin magistraturaga topshirish yomon narsasi yo'q. Lekin siz undan ham noyob kadr bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'sha loyihalarga topshirib uni muvaffaqiyatli olishni harakat bo'lmoqchi bo'lsangiz, uni harakat qilish kerak. Bu degani Hayotni ko'ring. hayotni ko'rish kerak. Tajribaga ega bo'ling. Tajriba, professionalizm, maqsad va hayotga ega insonlar. Chunki men bilan baravar mendan yoshi yuqoriroq odamlarga imkoniyat berilgan. Men 20 qachon? 29midim? 28midim, adashmasam. Mendan ustunroq odamlar berilgan. Nechta odam o'sha yil bilmayman. kvota? Bu ma'lumotga ega emasmiz, kvotani chunki bu bilmaysiz. kvotani bilmaymiz. Bular Taxminan. men bilan birga faqat o'sha yilda 3 ta odam bo'lganmiz. Demak, o'sha 3 ta odam tanlangan, berilgan. xolos. Lekin Ko'p emas. qancha topshirganini bilmayman, o'shani demoqchi. Tushunarli. Maqsad salohiyat, bu keyin tajriba va hayotiy tajriba. Bu uni motivatsion xatda yaxshi namuna ko'rsatib berish kerak. Bu degani mana men bir kitob o'qidim unaqa degani emas. Bu jurnalistika sohasida ilmiy nazariy qanaqadir narsalarni yozish yoki ximiyadan bo'lsinmi, o'sha ximiyadan qanaqadir biologik narsalarni ko'rsatib berish va ilmga qanaqadir qiziqish bo'lsin. Undan ustunroq bo'lasiz yoki bilmayman, o'sha moliya sohasida bo'lsinmi, moliyada qanaqadir nazariyani, ilmini bilib, o'rganib, universitetlarda qanaqa bu yoki boshqa universitetlarda ilm sohasida qanaqada odamlar, kim professorlar, uni ko'rsatib bersangiz, undan ham yaxshi. Shunga e'tibor berish kerak. Qaysidir ma'noda universitet umuman Fulbright haqida siz tushunchaga egaligingizni ham ko'rsatishingiz kerak. O'zingiz tadqiqotingizni qilgansiz. Mana shu universitet. Bu kamida, bu kamida, eng asosiy bare minimum. Bu men deganim, mana tarixda, masalan, tarixda, Markaziy Osiyo tarixida AQShda bir necha universitetlar bor. Markaziy Osiyoda tadqiqot olib boruvchilar, Adib Xalil bor, Marian Kemp degan bor. Mayli, ularning ismlarini bilamiz, lekin ular qanaqa tadqiqot olib borishadi? Masalan, Marian Kemp u ayollar hujum haqida bir zo'r kitob yozgan, yoki Adib Xalil jadidlar haqida yozgan, yoki bilmayman kim ham desam yana Scott Levy degan, u Buxoro haqida tadqiqot olib borgan. Scott Levy ular bilan ishlamoqchiman degandek qanaqadir ko'rsatib berish kerak. Tushunarli. Hozirda yoshlarimizda qaysidir tomonda balki bu yaxshi ham yomon, sun'iy intellektdan foydalanish juda ham ommalashgan. Aynan o'sha essaylarni sun'iy intellektda yozsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Ha, agar mediaga va IT sohasida foydalanibmi? Umuman foydalan, mana essay mana berildi. Yo'q. Foydalanib yozish yo'q, lekin sun'iy intellekt haqida yozish ha. Masalan, media sohasiga baribir taalluqli-da. Biz o'rganganimiz, masalan, agar men media sohasida sun'iy intellekt bilan topshiradigan bo'lsam, sun'iy intellekt matnni yoki video kontentni qanaqa qabul qilishga men o'rgatmoqchiman. O'sha ta'sirini o'rganmoqchiman. Bilasiz, men endi yozadigan jurnalistman. Yozganimda, masalan, men ham sun'iy intellekt bilan ishlataman. Uni hech narsa yomon tarafi yo'q, lekin bilasizmi, o'zimdan bir narsani bir qanaqadir observation qildim-da. Bir narsani kuzatdingiz o'zingiz. Kuzatdim o'zim haqimda. U sun'iy intellektdan foydalanganimda xuddi o'zimga fora bergandek bo'lyapman. To'g'risi, bu aslida yomon narsa. Chunki meni nonim bu yozish mahoratim.
jurnalistika sohasida yozish mahorati. Shuning uchun lekin bir tarafdan New York Timesda ham, masalan, Washington Postda ham baribir ishlatiladi sun'iy intellekt. Odamlar ishlatiladi va New York Times alohida ruxsatnoma bergan ishlatishga. To'g'ri va e'tiborli bo'lib, qonun qoida etikasi kelib chiqib, qoidalarni buzmasdan ishlatish mumkin. Yo'q, essay paytidachi, yoshlar O'sha essay paytida masalan, yo'q. Yo'q, men siz maslahat bermagan yo'q, maslahat bermagan bo'lardim, chunki g'oya, eng asosiysi g'oya yo'q. Sun'iy intellekt g'oyani beradi. Fulbright esa g'oyani qidiradi. Insonni qidiradi. Sun'iy intellekt emas. Sun'iy intellekt emas, juda ham zo'r. Intervyu davomida-chi, siz aytdingiz, intervyu juda ham murakkab bo'lgan, juda ham qiyin savollar berilgan. Nimalarga e'tibor bersin hozirgi mana topshiradigan yoshlarimiz? Lo'nda, qisqa va to'g'ri bilan to'g'ri hech narsani yashirmasdan to'g'ridan to'g'ri javob berish. Savol berildimi, srazu javob bering. Bizda masalan savol beradida odam, keyin qanaqadir birinchi kirish qismini aytadi, keyin oxirida aksincha javobini beradi. Suvni to'kib, keyin mazmuniga keladi. Birinchi mazmun, keyin suv. Aniq javob, keyin birinchi konkretnikaga aylantiravering xohlaganingizcha. Albatta, uni yoritib bu degani yoritib berish degani-da, tushuntirish degani. Keyin essayda yozilgan narsani bir yo'l bilan, ikkinchi yo'l bilan bo'lsa ham baribir tekshiradi. O'sha essay yozgan narsani baribir bilishingiz kerak. Albatta, ya'ni o'zingiz yozgan bo'lsangiz baribir bilasiz. Lekin u g'oyaga yana chuqurroq g'oyani chiqarishga harakat qilishadi. Unga ham e'tibor bering. Bu degani o'zi haqida refleksiya qilish kerak odam. Uni o'zini tushunish kerak. Nima uchun, nima kerak menga? Shuni ham bilish kerak. O'zi nima yozuvdim, bir qarab qo'yish kerak essaylarga. O'sha ham unaqa bo'ladi. Uzoq davom etganmi intervyu? Menimcha juda xavotirda edim. Menimcha yarim soatgacha yetgan. Nechta odam bor edi? 3 ta odam savol bergan, bitta odam note taking. Har doimgidek bitta odam o'tiradi, Shtirlits bo'lib. Такой Shtirlits shpion o'yinini o'ynab. Yo'q, u bilmayman. Xullas, tushunadi. 3 ta odam savol bergan, sizga bittasi taking notes qilgan. Adashmasam 3 ta edi. Tushunarli. Ko'proq o'sha o'zingizni essayingizdan kelib chiqib, ko'proq keyin o'zingiz tajribangizdan kelib chiqib. Tushunarli. 3-chi etap TOEFL va GRE. Xullas, o'xshamayapti bizda. Bugun bizdan so'ramanglar. GRE. O'sha Jre. That's the one. Exactly. GRE. Yes. GRE. That's GRE. Damn. Yeah. Exactly. Harakat qilish kerak. So'zlarni boyitirish kerak. TOEFL essaylarni boyitish kerak. GRE juda murakkab. Murakkab ekzamen. Qisqacha GRE deganda GRE bu logika, matematika va yozish qobiliyatini tekshiradigan ekzamen. U yuqori GRE so'zlarni men ko'p ishlatganini men Quintilian degan yozuvchini, u Drevniy Rim qadimiy Rim kitoblarida o'qiganman uni. Lotin alifbosi emas, yo'q, uni ingliz tiliga tarjima qilingan juda ko'p ishlatilgan GRE so'zlar. Undan tashqari Aristotelda ular murakkab so'zlar. Xuddi yuqori jurnalist. Agar ijtimoiy sohaga topshiradigan bo'lsangiz, GRE'ni yozish qobiliyatingizga juda e'tiborli bo'lish kerak. So'zlarni bilish, yaxshi yozish, ularni mazmunini ko'rsatib berish, yoritib berish. Undan tashqari TOEFL yengilroq bo'lsa, nisbatan yengil bo'lsa, baribir GRE murakkab. Tushunarli. Keyin natijani qanaqa olgansiz? Natijani kutganmiz. Yakuniy natijani telefon qilishgan. Yarim 3-4 oy kutganman. Esimda bor, bahorda javob kelgan. Xursand bo'lgansiz, sentyabrdan o'qish boshlashini bilib. Avgustdan, o'zi AQShda avgustdan boshlanadi o'qish. Juda xursand bo'lganman. Esimda bor, ishga endi keladigan payt, endi ishga kirganman. O'sha tashqi ishlar vazirligini mashinalar turgan, konvoyda turgan joyini telefon qilishyapti. Shunaqa xuddi hayotimda eshiklar ochilgandek o'zimni his qildim. Juda xursand edim.
o'zingiz bilasiz manimcha Albatta, sizga Amerikaga ayniqsa bu Yevropada tahsil olib kelgan odam sifatida baribir telefon qilganda shu yoki email kelganda boshqacha bo'ladi. Erasmus endi Yevropa ittifoqidan bo'lganligi uchun ular email yozishadi sizga. Ikki xil bo'ladi. We regret to inform you deydi yoki bo'lmasa we are pleased to announce deydi yoki let you know deydi. Telefon ham bo'lmaydi. Shuning uchun ham tushungandek emas siz aytgan narsalarni. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizga video yoqyapti. Shuning uchun ham like bosishni, izoh qoldirishni, Jahongir Azimovga qanday savollaringiz yoki takliflaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin va kerakli insonlar bilan bu videoni bo'lishni unutmang. Xullas, natijani oldingiz, endi tayyorsiz, siz AQShga ketishga tayyorsiz, xursandsiz. Lekin pandemiya paytiga to'g'ri keldi. O'sha charter reys bilan uchib ketdingiz. Alabamaga qo'ndingiz. Bu paytgacha siz New Mexicoda yashadingiz. Aytingchi, mana biz endi ko'proq savollar hozir ijtimoiyatidan kelib chiqib, AQSh odamlarini. Mana biz o'sha Gollivud kinolarida ko'rgan Amerika insonlarimi yoki bo'lmasam qanaqa? Amerika insonlari umuman AQShga hozir masalan eslaydigan bo'lsangiz, sodda odamlarmi yoki bo'lmasam tarsaki nima desa bo'ladi, shartaki odamlarmi? Qanaqa odamlar? Alabamaga qo'nganimda, odamlarni ko'rganimda mutlaqo New Mexicoga nisbatan mutlaqo boshqacha deb fikrga keldim. Albatta mutlaqo boshqacha. Har bir shtatning odamlari, insonlari o'ziga xos. Har bir shtatning o'zi muhiti va madaniyati bor. New Yorkda masalan tez hammasi tez yuradigan bo'lsa, Alabamada esa такой, bilasizmi, Alabamada esa yengil, ko'ngli ochiq, soddaroq insonlar. New Yorkda esa yo'q. Pishiq. Tez hammasini vaqtim kam unaqa san kimsan degandek anaqa bo'ladi. Lekin Alabamada esa hey, how you doing? I'm just like They love small talk. They love small talk. Yeah. They love small talk. Keyin undan tashqari Alabama bu AQShning yuk Janubiy. Undan tashqari Alabama bu AQShning janubi hisoblanadi. Janub deganda bu odamlar yoriq, Ochiq insonlar, ochiq ko'ngil insonlar o'zi uyiga taklif etib, u xuddi o'zbek kabida. Keling. Global South all the time. The South American South is just different. New Mexicoda ham ochiqroq odamlar, lekin baribir ozgina boshqacha muhit. Bu degani Latina madaniyati bor. Bu sal ustunroq. Odamlar juda ochiq, lekin Alabamaga nisbatan emas. Undan tashqari tabiat ham mutlaqo boshqacha. Alabamada endi chiroyli, bilasizmi, New Mexicoda zakat, quyosh botishi. New Mexicoda quyosh botishi go'zal. Xuddi mana svet tepadagimizda turgandek anaqa olasizda, bulutlarni, quyosh, xuddi shunaqa olasiz. Alabamada esa hamma joy yashil. Yashil va humidity, vlajность juda, namlik baland. Bizga juda ham yetishmayotgan narsalar. Hozirda changimizni ozgina bo'stiradigan namlik yetmayapti. Daraxtlar ham menimcha uncha yetmayapti sizlarda. Kamroq kesinglar, yaxshi daraxtni kamroq kesinglar. Ekinglar ko'proq ekinglar, shuni hayotimiz va havomiz tozaroq bo'ladi. Lekin bilasizmi, hozir mana men nima har doim aytganman, boshqa davlatda yashash va o'qish u 3 etapli jarayon bo'ladi. Bu birinchi proyektga topshirish, programmaga topshirish, o'qish, O'zbekistonga kelib, uni baribir o'rganish va refleksiya qilish. Hozir esa bilasizmi, men xuddi amerikanistlarni baribir qayerda bormasangiz baribir inson sifatida ko'rasiz. Lekin ularda individualistik madaniyat degani shaxsiy hayot, men shaxsiy intereslarim, o'zim qiziqishlarim, manfaatlarim, shaxsiy manfaatlarim
bir xil paytlarda ustunroq turadi, jamiyatdan ustunroq turadi. To'g'ridan-to'g'ri gapirish, tushunsa bekintirish emas, to'g'ridan-to'g'ri menga yoqadi. Inson qadri ham ancha balandroq. Bir tomondan yaxshi ham to'g'ridan-to'g'ri gapirgani. To'g'ridan-to'g'ri gapirgani har doim yaxshiroq, chunki hozir menga kulib turib, ertaga belimga pichoq sanchish juda yomon narsa. Shuning uchun hammaga to'g'ridan-to'g'ri gapiraman. To'g'ri. Judayam zo'r. U yerda tushunarli. Alabamada demak yashillik bor, insonlar judayam sodda, lekin baribir jamiyatda o'sha individuallik bor. Ularni meni kuchli. Mana hozir yana bu joyga hozir qaytib kelamiz. O'zbekistonga nimaga qaytib keldingiz? Ikkita sabab bor. Birinchi bu to'g'risini aytsam, ikkita sabab bor. Birinchisi O'zbekistonga qaytish niyatim bor edi. Boshida shunaqa niyat bilan ketgansiz. To'g'risini aytsam, charchab ketdim AQShdan. Bilmayman, o'zimni ketayotgan odamlarga ayting shuni. AQShdan charchadim. Men charchab ketdim AQShdan. Endi yaxshi yomon degani emas, baribir yolg'iz bo'lganman. Ozgina yolg'izroq o'zimni his qildim, chunki o'zbekistonliklar yo'q edi. Endi bor edi, lekin boshqachada. Muhit boshqacha edi, osh yo'q edi. Osh yo'q edi, shashlik yo'q edi. Chang yo'lakchalarimiz yo'q edi, nima desam ekan. Matizlarimiz yo'q edi, Chevroletlarimiz u darajada yo'q edi. Shuning uchun sog'inganman, to'g'risi sog'inganman. Ayniqsa pandemiya paytida. 1,5 yil bir xonada yashash o'zi emas. Ikkinchi, o'sha birinchi, keyin to'g'risi o'zingiz bilasiz, men kuyaman-da bu davlat bilan. O'zbekiston bilan yashaysiz haqiqatdan. O'zbekistonda yashayman. Jahongirda bu bor narsa. Bu haqiqatda balandparvoz gap emas. Jahongirni qancha bilsam, shunchadan beri men bilgan Jahongir har doim O'zbekiston bilan yashagan. Rahmat. O'zini vatanini sevadigan insonlardan deb bilaman. Bu rostdan ham haqiqat. Mana hozir Rahmat. Ramazon oyida yolg'on gapirilmaydi. Rahmat sizga. Bu insonda bor. Lekin ikkinchi sababi ham bor. Fulbrightda o'qigan odamlar 2 yilda keyin kelib 2 yil O'zbekistonda yashash majburiy. Demak majburiy bor. Majburiy bor. Bu chivningda ham. Ammo bir xil insonlar, bir xil talabalar uni cho'zaytiradi. Doktoranturaga topshirib, endi to'g'rimi, yomonmi, to'g'rimi, endi etika masalasi baribir cho'zaytiradi. Tushunarli. Demak, Fulbrightdan keyin qaytib kelish 2 yilga kamida O'zbekistonga bu majburiy narsa. Insonlar to'g'risida gaplashdik. Qaysi tomondan sizni hissiyotlaringizni ham bir tegib o'tdik. Hozirchi, mana hozir AQShda hukumat o'zgardi. Janob Tramp keldi. AQSh hukumatiga yana boshchi sifatida. Ko'p narsalar o'zgaryapti. Shuni fonida, hozir shuni asnosida Fulbright bilan qanaqa holat? O'zingiz bilasiz, aytib ketdingiz buni. Hozir jarayon ochilgan, topshirish mumkin. Bir narsa, bir qisqa davrida mana Tramplarning o'zgartirishlari endi noan'anaviy bo'lyapti. AQShga va O'zbekistonga ham noan'anaviy bo'lyapti. Bu degani ertaga kun qanaqa bo'lganini biz hali oxirigacha anglaganimiz yo'q, afsuski. Qanaqa bo'ladi, uni ham baribir insonlar, talabalar, iltimos inobatga olinglar. Jarayon ketyapti, topshirish mumkin. Bu degani u yakun 2 hafta oldin menimcha o'sha Facebookda ko'rgan ma'lumotga ko'ra moliyalashtirish to'xtatilgan edi. Hozirgi mana bugun 15-mart 15-mart qadar moliyalashtirish yana zanovo открыли. Davom etmoqda. Davom etmoqda, ochilgan yana bu grantlar ochilgan va stipendiyalar ochilgan. O'sha tahsil olib borayotgan AQShda bo'lgan insonlar, talabalarga ochilgan bor. Buni ham lekin baribir o'ylab qadaminglarni bosinglar. U degani topshirmanglar degani emas, lekin agar topshirib o'tga boradigan bo'lsanglar, baribir ozgina sabrli bo'lish kerakligini inobatga olish kerak. Chunki Fulbrightga topshiradigan universitet, bilasizmi, asosan universitet o'qishingizni universitet qoplab beradi-da, o'qishi. Bu degani universitetda mablag' bo'lish kerak. Bu degani davlat universitetida davlat pulni berish kerak-da. Hozir ko'ryapmizki, janob Elon Musk va janob Donald Tramplar o'zgartirishlar kiritmoqda.
qanaqa ertaga bo'lani uni bilmaymiz to'g'risi. Shuning uchun ochilgan, qisqa, ochilgan, ketyapti ish, hammasi yaxshi. Ertaga kunni baribir o'ylash kerak. Faqat nima kutishni bilmaymiz, shu narsa. Ha, uni bilmaymiz, afsuski bilmaymiz. Tushunarli. Hozir mana biz bilgan umuman AQSh mana yangiliklarda juda ham ko'p ko'ramiz. Mass shootinglar, qanaqadir otishmalar, ko'p insonlar, masalan, bolalar maktablarda. Bu masala qanaqa bo'lgan? Alabama siz aytgandek sokinroq shtat, lekin siz o'zingizga hech qanaqa. Endi pandemiya payti tushunarli u ham. Bu masala qanaqa? Bu jiddiy masala, to'g'risi. Bu jiddiy masala, unga e'tibor berish kerak, chunki agar AQShga boradigan bo'lsangiz, siz qayerda yashaydiganini, lokatsiyani yaxshi bilish kerak. Bir xil ayrim joylari borki, ularda jinoyat yuqori, mass shootingslar yuqori. Masalan, qaysi shtatlar? Ko'rganimizdek yuk shtatlar, janub shtatlar. Siz janubda bo'lgansiz. Janubda bo'lganman. Alabama, Mississippi, Atlanta, Texas. Shu shtatlarda u ozgina jiddiyroq masala. Endi AQSh o'zi ichki siyosati, uni aralasha olmaymiz, lekin bizga ham baribir ta'sir etiladi va talabalarga uni jiddiy qarash kerak. Bu degani o'tga borish degani, bormanglar degani emas. Bu degani to'g'ri joy, neighborhoodni, mahallani to'g'ri topinglar. Qaysi borishdan oldin yaxshigina research qilish kerak. Chunki boradigan odam Fulbright orqali o'sha joyni topish kerak, o'zi joyni topish kerak. Mahallani o'zi topish kerak. Fulbright yashaydigan joyi, uyi ham o'zi topish kerak. Bu degani baribir o'rganish kerak, so'rash kerak. Ko'chalarda e'tiborliroq bo'lish shart. Shart. Jamoat transportida yurganinglarda baribir shart. AQSh bu shaxsiy moshinaga bog'langan baribir davlat. Jamoat transporti uncha yaxshi rivojlanmagan. Talabalar uchun balki sharoitlar bor kampus doirasida, lekin baribir kampusdan yuqoriroq yashaydigan bo'lsangiz, ularni baribir albatta inobatga olish kerak. Bir xil men shaxsiy endi paranoid darajaga yetmagan, Xudoga shukr. Lekin vaziyatlar bo'lgan, qo'rqgan vaziyatlarim bo'lgan. Chunki ham New Mexicoga borganimda ham masalan baribir orqaga qarab ko'rasiz-da. O'zbekistonda Toshkentda soat 10da 11da chiqadigan bo'lsangiz, orqaga qaramasdan baribir yuraverasiz. Xudoga shukr. AQShda 8dan keyin chiqish uncha yaxshi emas. Yaxshi fikr emas. Yaxshi fikr emas. Qatga borishga nisbatan Uberda borish mumkin, lekin baribir o'ylash kerak-da, o'ylash kerak. Endi qo'rqinchli vaziyatlarni ko'rsatib berishdan emas, lekin qayerga borishingizni safe, qanaqa yaxshi muhit bo'lsa, boringlar. Bilmaydigan muhit bo'lsa, bormanglar. AQShdagi diskriminatsiya masalasi, rasizm hali ham bormi? Va kimlarga nisbatan? Bu bor. Uni yashirmayman, afsuski bor. Bu migrantga nisbatan. Endi qanaqa bu degani, har inson ham yuzingizga tufurmaydi. U unaqa demaydi, hech narsa aytmaydi. Siz o'zingiz ham yuraverasiz. Madaniyati yaxshi, inson qadri yaxshi, lekin tizimlilar bor. Masalan, o'qishdami yoki bir ayrim yosh odamlar bo'lsinmi, yoki qariya bo'lsinmi, yoki ultra konservativ insonlar bo'lsinmi hozirgi jamiyatda, inson oq bo'lmasa baribir, teri oq bo'lmasa baribir ozgina tushunarli. Agar oq tanli bo'lmasang, demak, sen baribir qanaqadir ikkinchi, uchinchi sort odamsan. Ikkinchi, uchinchi sort emas, chunki qonun bor, qonun ustuvorligi, madaniyati bor, lekin shubha bilan bilinib turadi, albatta bilinib turadi. Endi universitet doirasida hech kim hech narsa aytmaydi. Universitetdan chiqqandan keyin real hayotida bor. O'zim duch kelganman, o'zim ham. Siz o'zingiz ham? O'zim duch kelganman. Endi hayot har joyda bor. Mana O'zbekistonda ham so'kinib gapirib bir xil paytlarda yuraman. Chunki kimdir manfaatimga qarshi chiqadi, kimdir meni so'kadi, nimadir qiladi. Endi hayot o'tda ham shunaqa bo'lib turgan. Afsuski bo'lgan. Sizni ko'proq kim deb o'ylashardi? Endi albatta O'zbekistonni menimcha hech kim bilmaydi AQShda. Tushunarli. Latina deb o'ylashgan. Tushunarli. Siz o'sha yerda bo'lib turib O'zbekistonni qaysi jihatlarini ko'proq sog'ingansiz? Har bir jihatini sog'inganman, to'g'risi. Har bir jihatini sog'inganman. Bu aytganimdek o'sha GMlarimizni ham sog'inganman. GMlarimizni sog'inganman-da, chunki
g'alati tuyuladi-yu, yurish turishimizni, madaniyatimizni, inson soddaligimizni ham sog'inganman. Har bir havoni ham sog'inganman. Havoni sog'inganman, yo'lakchaganimizni sog'inganman. Har bir jihatini. Hamma narsani. Hamma narsani. Tushunarli. Hozir mana siz Amerikada yashab kelganingizdan keyin AQShdagi siz o'zingiz shu ulardan qabul qilgan odatingiz. Hozirgacha ham shu odat bor sizda. Amerikancha odatingiz. Nimada aynan? Qadr-qimmat, to'g'ridan to'g'ri gapirish, qadr-qimmatlarni voz kechmaslik, fundamental qadrlardan voz kechmaslik, to'g'ri yurish, inson qadriga, inson qadrini bilish, o'zimni qadrimni bilish, boshqa insonlarning qadri bilish. Fulbright mana yana qaytamiz Fulbrightni o'ziga. Fulbrightda hamma narsa qoplab beriladi. To'g'rimi? Bundan tashqari stipendiya ham beriladi. $1400. Sizga $1400 beriladi. Endi meni vaqtimda shtatdan kelib chiqibmi? Yoki hammaga bir xilmi? Yaxshi savol. Shtatdan kelib chiqibman, menimcha. Bir xil shtatlarda sal ko'proq, lekin sredniy o'rtacha daraja bu $1400. $1400 bu degani siz ham yeb chiqishingiz, o'zingiz yeb Fulbrightda $1400 beradi-da oyga. Yashashingiz kerak. Bu degani arendaga to'lash, svet gaz to'lash, mashinangiz bo'lsa mashinangiz o'zingiz yurasiz, bozor qilish, endi ko'chaga chiqish o'zingizdan. Fulbright sizga o'qishi va AQShga borib qaytishi qoplab beradi. Plus страховка, наверное. Страховка медицинская, o'sha hamma narsani qoplab beradi, lekin yurish tarishingiz o'zingizdan. O'sha $1400 dan o'zingiz yurishingiz. $1400 kam emasmi? Kamroq, albatta kamroq, ha. Kam bilaman, endi nima desam ekan? Kam bilaman. O'zing uchun o'ylayaptim. Juda yaxshi ko'raman bu narsani. Yo'q, bu kam. Albatta, aslida kam. Endi qanaqadir yashash kerak shunga. Qanaqadir moslash kerak. Taqqoslash beradigan bo'lsak, har doim men o'zim Erasmus bo'yicha o'qigan bo'lsam, Erasmusda har doim bor. 1000-1200 €. Bu ham shaharga qarab. Masalan, agar Londonda bo'ladigan bo'lsangiz 1200, Dublinda bo'ladigan bo'lsangiz 1200, agar Pragada bo'ladigan bo'lsangiz 1000 € bilan sizga stipendiya beriladi. Bundan tashqari sizga installation money, yana boshqa o'zidan perks, incentives bor. 1400 sal kamroq ekan. Kamroq, afsusda, lekin bu shtatga ham bog'liq-da. Masalan, shtatga borib bir xil joylarda $600 siz oyiga yashashingiz mumkin. Bir xona uchun. Yurishingiz, yeb ichingiz baribir $200-300 ga endi eng kami. Bare minimum. Siz endi tushunasiz-da qanaqa qayta. Albatta. Odamlar do'stlar, mana pandemiya paytida o'qidingiz, byudjet ham katta emas, lekin odamlar bilan do'stlar orttirdingizmi umuman? Ha, albatta. Do'stlarim bor, lekin u darajada emas, afsuski. Chunki pandemiya baribir o'z ta'sirini berildi-da. O'z ta'siri berilganda. Tushunarli. Amerikaga borib keldingiz, O'zbekistonga qaytdingiz va do'stim Jahongir Azimov yaqinda o'zini birinchi debyut kitobini ommaga taqdim etdi. Kitobning nomi O'zbekistonda yana bir kun, Еще один день в O'zbekistonga. Bir muqovasida, o'sha bir muqovada ham o'zbek, ham rus tilida yozilgan matn. Aslida men rus tilida yozganman, lekin tarjimani yaxshi, yuqori bilimli va yuqori darajali tarjimonlar yordam berishgan. Ajoyib. Hozirgi shunchaki, ya'ni nota bene, postscriptum aytib qo'yamiz sizlarga. Jahongirda ona tilisi ikkita til. Bu ingliz va rus tillari. O'zbek tilida bizga intervyu berayotgani uchun, umuman podkastda qatnashayotganligi uchun juda ham harakat qilyapman. Mana O'tkir Hoshimovning 2 kishi orasini o'qiyapman bu yil. 2 kishi orasini. Juda ham go'zal. Xudo xolasa keyingi diskussiyalarimiz mana shu haqida bo'ladi. Men eng yoqtirgan asarlardan bittasi. Tushunarli. Nima uchun bunaqa kitob yozish? Tushunarli, siz jurnalistikadasiz, siz yozishni bilasiz. Nima uchun bu kitobni yozdingiz? Insonlarni yaxshi ko'raman. Inson hayotini yozish haqida yaxshi ko'raman. Insonlar haqida, o'zbekistonliklarni o'zimiz uchun, birinchi o'rinda o'zimiz uchun yoritib berish, ko'rsatish uchun yozganman. Keyin o'sha AQShda o'qigan davrimda o'zbekistonliklar kim, zamonaviy o'zbekistonliklar kim ekandek savol ko'p berishganda menga. Adabiyotga o'z nazarimni tashlaganman. O'sha yerda esa endi adabiyotdan baribir ozgina siyosatlashtirilgan. Siyosiy mafkurani baribir yozib inobatga olib. Men esa siyosatdan
narigi chetga turib, umuman siyosiylashtirishdan voz kechib, odamlar hayotini ko'rsatib berishga portretlarni yozishga harakat qildim. Shuning uchun o'zimga endi professional sohadan kelib chiqqan endi it was a dream. It was just a dream. Demak, Jahongirni o'zim bitta orzusi ushalgan, shaxsan o'zim taqdimotida qatnashganman, shaxsan o'zim taqdimotdan Jahongir dastxati bilan o'sha kitobni olib o'qib chiqqanman, ikkala tilda ham, o'zbek va rus tillarida. Hammalarga tavsiya qilaman, agar haqiqatda o'zbek o'sha oramizdagi insonlarni, odamlar haqida Jahongir Oddiy odamlar juda ham chiroyli yozgan. Men hammalarga maslahat beraman. Oddiy o'zbekistonlik sifatida bu narsani albatta bir o'tirishda o'qiladigan narsa. Tushunarli, Fulbrightdan keyin siz aytdingiz, qaytib kelish majburiy, kamida 2 yilga. Lekin o'zingizda bo'lmaganmi o'sha joyda masalan qolib, yana yashab yoki ishlab ketishga imkoniyat yo'q. Bor edi. Hozir ham balkim bordir, qanaqadir hamma narsani yey deb tashlab ketib AQShga ishlash. Imkon bor edi, chunki universitetda ham keling, PhD'da o'qiysiz, tadqiqot olib borasiz degandek taklif tushgan. Boshqa universitetlarda ham baribir taklif kelmaganu, lekin imkoniyat topshirishga bor edi. Tadqiqotingiz mavzusi magistraturadagi? Magistraturada tadqiqot mavzusi bu Jadid Press, Jadid gazeta va Jadid Press haqida, tarix haqida yozganman. Demak, jadidlarni o'sha ota-bobolarimizni, bobo-kalonlarimiz aynan jadidchilik jadidchilik harakatining matbuot harakatlarini yoritib berishga harakat. Endi shunaqa. Endi jadidchilikdan emas, boshqa media sohasidan, endi nazariyaga chuqur e'tibor bermaymiz. Imkon bor edi xullas. Hozirga keladigan bo'lsak, imkoniyat balkim bordir. Harakat qilmaganman. Ikkilanayapman, kerakmi, kerak emasligini, chunki hozir O'zbekistonda sharoit yaxshi. Faoliyatimni yuborishga maoshim yaxshi, Xudoga shukr. O'z o'rnim bor, lekin har bir inson kabi baribir o'sishga harakat qilaman. Agar o'zimni qanaqadir tor his qiladigan bo'lsam O'zbekistonda, albatta borishga endi iloji bilmayman qanaqa bo'lar ekan, lekin juda ikkilanyapman. Borishga endi O'zbekistonga qolishga baribir qanaqadir ko'proq xohish istak O'zbekiston. Hozir qalb O'zbekistonni istaydi, qalb O'zbekistonni, vatanni sog'inadi. Lekin baribir romantikdan qochamiz-da, uni sharoitiga ham qarash kerak. Albatta. Men ingliz tilida yozaman, ingliz tilida gapiraman, lekin nima beraman, qayerga boraman, nima ish qilaman? Bolam bor, ayolim bor, mani oilam bor. Qanaqa ularni boqaman? Uni ham o'ylash kerak. Shuning uchun romantik, mayli bitta romantizm bu yerda tursin, narigi tarafda tursin, bu maishiy hayotda ham o'ylash kerak. Hozir bu savollarga javobim yo'q. Agar bu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, Jahongir o'rnida bo'lganlarda sizlar qolarmidinglar AQShda yoki qaytib kelarmidinglar O'zbekistonda? Albatta izohlarda bu haqida qoldiring. Jahongir, deyarli podkastimiz yakuniga yetib boryapmiz. Undan oldin blitz savollarimiz bor va sizga oxirgi emas, balkim men imkoniyat beramiz. Yoshlarimizga maslahatlaringiz va ularni agar bu yugrat bo'ladimi yoki Fulbright bo'yicha, AQSh ta'limini o'qish bo'yicha sizning maslahatlaringiz va tilaklaringiz. Ketdik. Уже 4 tami 5 ta savolimiz bor. Tez o'ylanmasdan javob berishingiz kerak. Toshkent metrosimi yoki Nyu-York? Toshkent. Samarqand Registonimi yoki Alabama futbol stadioni? Samarqand Registoni. Amerika burgerimi yoki O'zbekiston somsasi? Burger. Tushunarli. Yana bir marta Fulbrightga qaytishmi yoki Las Vegasni bir marta ko'rib kelishmi? Fulbright. Las Vegasda Xudoga shukr bor edim. Bu yetadi. Tushunarli. Zo'r, katta rahmat Jahongir. Endi bemalol kameraga qarab, hozirgi sizni ko'rib turgan o'zbek yoshlariga, yosh yigit-qizlarga, aynan Amerikada o'qimoqchi bo'lganlarga sizning maslahatlaringiz, qaysidir ma'noda kichkina bir tilaklaringiz. Har bir insonda, har bir yosh odamda, ayniqsa AQShga topshiradigan niyatingiz bo'lsa, sizda qadr qimmat degan narsa bo'lishi shart. AQShda bu fundamental narsa. Insonlar qadr qimmati, prinsiplari, ularda yuqori lavozimga, yuqori o'ringa ega.
Shuning uchun topshirganinglar har doim shunani o'ylanglar. Bormi, yo'qmi menda? Bor bo'lsa, bu naqadar mustahkam. Bularni baribir o'ylash kerak. Muvaffaqiyatlar tilayman. Manimcha hozir qisqa lo'nda bo'ldi, lekin shu asosiy. Chunki u bo'lmasa, AQShda hayot ham murakkab va o'zini topish ham murakkab. Shuning uchun Aytullo, sizga ming bor rahmat. Juda maza qildim. Afsuski ozgina shoshiltirib sizni ham o'zimni ham qanaqadir to'liq javob bera olmadim, lekin tomoshabinlarga yoqadi deb umid qilaman. Xudo xolasa, Jahongir, sizga ham kattakon rahmat kelganingiz uchun, vaqt ayamasdan. What a busy man, we know that. We feel this. Lekin xudo xolasa keyingi sonlarda yana ham ko'proq Jahongir boshqa qarorlarni ochishga harakat qilamiz. Hammaga kattakon rahmat. Sizlar bilan Hayotullo Ismoilov bo'ldi. Hayot Talks'da qoling. Keyingi sonlarimiz bundan da qiziq bo'lishiga va'da beraman. Rahmat.